Do'stlarim-ku. Bo'ldi, bo'ldi. Kelishdik-ku o'sha choyxonada ko'rishamiz deb. Kechki payt. Lekin meni Ilyosni olishga vaqtim yo'q. O'zimni rejalarim bor. Endi bir kam shu novvoyda olishim qoluvdi. Alo. Ha, esimda, lekin men Ilyosni ola olmayman, o'zlaring olinglar. Meni vaqtim yo'q. Men yuklarim kelgan, yuklarimni qabul qilib olishim kerak. Endi bir kam Navoiyda olishim qoluvdi sizlarga. O'zlari boringlar. Alo. Ha, do'stim. Ha, bugun choyxona esimda soat 6ga. Xo'p, xo'p. Yana Ilyosmi? Yo'q, yo'q, men vaqtim yo'q Ilyosga. Bo'pti. Alo. Choyxona? Ha, choyxona bugun manna. Ilyosda? Ilyos o'zi boradi. Ha, uni oladigan bekorchi bormi? Ha, o'zi bir Navoiy bo'lsa, Navoiychilik ham ishmi? Opajon, ikkita non bering, assalomu alaykum. Qayerda issiq non? Qancha ekan nonlaringiz? 7000 opajon nonlarimiz. Qimmat u, 5000 dan bermaysiz. Yo'q opajon, 5000 dan to'g'ri kelmaydi. O'zi 4 dona nonimiz qoldi. 5000 Ikkitasini dan oling. bering, ikkitasini Yo'q opajon, olaman. to'g'ri 5000 dan kelmaydi. bering. Ha, O'zi zarur bering. emas edi, 5000 dan bering. Ha, bering mana opajon. Bering, ikkita solib beraman. Sog' bo'ling opajon, Rahmat, kelib turing. sog' bo'ling. Ye, o'rtoqlarim. Ha, o'rtoq. Yaxshimisan? Rahmat. Ha, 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 o'zim bormoqchi edim, sizlarni ovora qilmaydigandim. Bo'ldi, bo'ldi og'ayni. Non sotib bo'ldim demoqchi edim. Ha, bo'pti, mayli, hech qisi yo'q. Vili bilan boraveraman. O'zim do'stlarim-ku. Kiyimni almashtirsam vaqt ketadi. Bo'pti.